Ramazon'a sıra bulan, 30 sıra bulan bugün yine bıraklaştırdım. Bugün de garajını full kılamız. O nasıl neymişsin? Doğrusu garaj topamadım. No, topamadım doğrusu. Ulu şey ne ya? Mesela buraya klingem şimdi. 5 milyon. O. Yemaye 5 milyon ya garajı küçük duvardı gibi şey çöktü. Şimdi bugünkü videoda maksat garajı. De garajı. Biz de hazır ki maşinalarımızı sport kılalım. Kaysa maşina, valla bela aslam. Yemaye bandit. Cadillac. Bandit Tahoe. Bandit Uzubu bilseyle bu. Bu niye tuning kıyandık? 18 milyon da rasxod. Ta Cadillac 6.5 milyon ge yap yangi Cadillac aldım. Yani bu uzun goska sıkınmatrak. 6.5 milyon ge yap yangi Cadillac aldım. Streamda bunu pas ettirip diske koydum fakat. Tak bunga ketgan rasxod 6.5 ga olgan bo'lsam 1 million 800 ga pasaytirdim. Chunki bu Tahoe ga qaraganda qimmat mashina bu. Ya'ni Tahoe 9.5 turgan bo'lsa, bu kar desak hozir bo'tdi chiqmaydi. Tashqariga chiqargandan hisobga olinadi buni. Tak ikkalasini ham diskasi bir xil, ikkalasi ham pasaytirilgan mashinalardan biri. Tak bunu Tahoe'ni ko'rsatganman. Endi buni şey, endi buni nima qilamiz? Buni stok bu. Ham booster ham ketibdi hozir. O'tirib ko'rganda booster ketibdi. Tak bunu sport qilamiz. 4 millionga, ili bizada 1 million pul, 1 million 600 dan ortiqroq pul qoladi. O'shanga aynan shu videoda, o'shanga aynan shu videoda kaban olamiz. Ya'ni S600 bizga srednik klassdan. O'shatdan yap yangisi olaman. Endi o'shaning uchun harakat qilib, o'shani sport, o'shani tuning qilib, o'shani banditski tuning qilish uchun pul yig'aman. Ili men nimaga unaq qilyapman deganda, to'g'risi Black Russia'da polnisi kontent qolmadi. Nimadir kontent olaman, robota boshqa hammasi kontent qolmadi. Butta booster yo'q. Bo'lsa anakani haydab. Ili bizda anakani ham nima edi? Raptorni ham krasika qilgan. Ko'pchilik o'zining krasikasi yoqmagan, katta u. Orqadan chiqdi. Mana bunaqa o'zimga yoqadigan, o'zimga yoqadigan rang qilganman. Bu oltin rang, po'k rang emas. Ko'pchilik po'k rang deydi buni. Mana shu xabar qilasizlar, mana shunaqa po'k rang desizlar. Tak, diskasi ham mablan krasikasidan diskasi. Mablan bilan bir xil. A tak, mana katta bo'lsa, ikki xil rang bo'lsa shunaqa bo'ladi bu diska. Tak, biz hozir anakaga borib kelaylik. Magazinga borib booster olamiz. Tak, videoni keyin davom ettiramiz. Hozirda o'sha, nima desam bo'ladi, qiziqish bu o'yinga, ya'ni qolmadi. O'sha hamma narsa qilib bo'ldik, pul oldik, biznes olib ko'rdik. Biznesdan foyda kam, bu biznes olgandan ko'ra vadalaz ishlagan yaxshi. Vadalaz esa, vadalaz u hozircha menga yoqmayapti. Tak. Shuning uchun o'zimga yoqadigan mashinani sotib olib, o'shalarni o'zimga yoqadigan qilib tuning qilaman. Ya'ni meni xarakterim shunaqa, masalan, men shunaqa banditski vapchi men yerga tegadigan qilib qop qora qilib turib tuning qilgandan keyin yili men o'zim yasagan mashinaga, ya'ni o'zim tuning qilgan mashinaga o'zim mehrim bo'ladi. Yili shuni sotgim kelmaydi. Hozir men bu mashinani shu turishida 6.5 ga olsam, sirasi buni sotib foyda qilgim kelardi. Nu hozirda men buni sotish niyatim yo'q. Ortiqiga, ya'ni foydasi ham sotganimdan ko'ra to'xta bu kayfi. O'zim qaydim. Men buni olib qo'yibman. Yili hozirgi buni sport qilgandan keyin bizada pul qolgan, kaban olgandan kaban uchun ham pul ishlayman. Ya'ni u bo'ldi, u boshqa narsa uchun pul ishlash shart emas. Bu yo'q, men sizlarga boshqatdan noldan level ko'tarish yoki boshqa narsani video qilaman. Ya'ni masalan, militsiya kirishi ko'pchilik so'raydi. Uni ham qilib ko'raman. Endi o'sha vaqt bor buni bu yo'qiga. Biz ham tugatdik o'sha bu o'yinni missiyalarini, boshqalarini hammasini ko'tarilib bo'ldik 30 levelgacha. Nu odam zerikdi. Endi onlayn RP'da kontentlarni yaqinda boshlab yuboramiz. Onlayn RP'da bizdan tanishlar ko'p bo'lgani uchun onlayn RP'da o'ynamoqchiman. Tak, biz hozir sport tuning, sport qiladigan tuningga borgandan keyin davom ettiramiz video. Bu tuning arzamasda bilsanglar, tuning tak 820 mingdan ekan sport. Har bitta desa 1 million 600, 1 million 600, 3 million 200, 4 million. Poni 4 million ketadi. Ortiqroq ham bo'lishi mumkin. 820 ming sport. Sport. Ya'ni shunda hozir men sizlarga tushuntiradigan narsam,
beshtasini ham olgandan keyin sport qo'yiladi. Bu bittasini oldim, menda sport qo'yildi degani emas. O'zi avtomatik qo'yib yuboradi. Bo'ldi. Bizga sport qo'yib yubordik. 1 million 500 qoldi bizda pulimiz. Maksimalni stok variantidan maksimalni 207 edi. Hozir ko'ramiz qanchaga chiqishini. Men bir taksi yo'lga chiqib olay. İli bunun ovozini ham eshitib olay sizlarga. O'sha Supra'nın kızıdan. Maşette basıyor sürem bırak abi. Kalak bir genç. Devorlar qarab keldi. Sen nima o'g'li? 260 ga chiqishi mumkin ekan. 245-247larga chiqdi. Nu atak normalni 260 mancha, chunki ovozdan men sezdim, chiqilib qolyapti uji. Ovozi aniq bo'lyapti. Tak, bu nestredni salonga borsak ham bo'ladi. Men shu kabanni olgim kelyotgandi. Ili kaban bilan E38. Ikkalaman yaxshi ko'radigan mashinalarim. Men Mercedes, BMW deb o'tirmayman. Tak shu olaveraman ben yokkanini. O'zi shuncha o'ynardim ben. Mashinaga qiziqqan uchun. U biznes yoki boshqa narsalar kayfi qiziqaman. Menga kayfi mashinalarda. Tak, ichkariga kirib, masalan, oldin qarib ko'rib. Bizda hali slot bo'lsa, hali slot bo'lmasligi ham mumkin. Tak, qora qilamizmi? Yo'q, to'xtanglar, hozir bu diskasini o'q qilib, mana bu qilib. E39, Volkswagen Polo, Skoda Rapid. Mashinadan ham olganim yo'q. Mana. Rang almashmas ekan. Diskan. Ustini almashar ekan-ku. Ili mana bu yerda. Mashin krasiyasini to'g'rilaylik-ku. Otda tursin. E38 mana chotki mashina, vashe bu ham vashe banditski, vashe oldi shunaqa chiroyli, sizlarga yoqsa yoqmasa bilmadim u, lekin menga vashe yoqadi. 15 ta bor ekan uji 900 ming. Tak normal. Kar tak S600 katdan chiqarin bu. Taxtani qo'y joyiga. Buni hozir endi pulimiz qoldi. Bu polni 0 ga tushiramiz, mayli. Buni ham hozir sportga olib boramiz, sport qo'yamiz bunga. Tak, maksimalni qanchaga chiqardi ekan bu? Men qaramabman joyiga. Men shu tezlik muhim emas, endi sizlar uchun muhim bo'lishi mumkin. Tak, 250 ga chiqar ekan. Mana. Buni ham pasaytiramiz. Atak rangi o'shanda qoladi. Idi tuning detallari bor bunga. Lekin uni qo'ymaymiz. Chunki bu ashyo yanaqa banditski mashina bo'lgani uchun mafiya mashinasi bo'lgandan keyin u bizga detskani kolxoz tuning qilib o'tirmaymiz. Hali jinni bo'lib qolganlarimiz yo'q tuning qiladigan darajada. Chotki qilib o'zi bu tonirovka qo'yganingiz chiroyli bo'lib qoladi bu. Idi diskani ham bilmadim, diska almashtiraman, almashtirmayman. Bu normal diskga yarashadigan diskalar bor, endi Mercedesga bor. Bilsanglar, gellikka yarashadigan anaqa diskalar, o'z gellikning radmo diskasi bor. O'sha gellik radmo diskini ko'zlagan bo'ladi. Qana bir tezlikni ko'raylikchi bu. Ichi uncha emas, ko'rdinglar, bir lisa uncha emas, samolyotda o'tirgandek. Atak lekin yangi dyujokda bular chiroyli ko'rinadi. Bu mana bu yerda boshqa joyda ko'ringan bilan yangi dyujokda shunaqa chiroyli ko'rinadi. 1.6 GB obnovlangan kelgandan keyin men hozir shu Mustang obnovlangan ko'rmasdan. Bu normal o'g'li. Tak, o'sha yerga tuningga borganiga ko'laverak, bu tezlikka men aytib o'tmasam bo'lmaydi. E38 bilan S600 da bitta chotki joyi bor. Mana bunaqa non EP yurgan paytda ko'tarilib ketmaydi, dumalab ketmaydi, shu joyi zo'r.
Tuning 78 milyon ekan der mi? 80 milyon, 160 milyon, 320 milyon. Ya var şey, tuning kısa bu spor ko var mı bunge? Şimdi garajım ona hakkı gelinden giren var bir şey çok büyük görünüyor maşinlerde. King videoda köstemende o sırada onu. Bu oldu, koyduk. Ha koyuldu. Tak spor turgen yakışı değil var. Baya gide vurulmasa gibi oldu. Tak tezden şey tez sap oldu. Yağmur dilekim böyle. Alak bergen o şey. Tohirning mashinasi. Bank yonida ham qotib qoladi. Atak Cadillac'ga o'xshab san ham chiqar. Vaqrayla Cadillac ham 247 ga chiqqan shu yerda ham 247 ga chiqdi. Mayli, nicho, bola sog' bo'linglar, videoni tugatamiz shu joyda. Biz ham banditski vashi garajni vashi sizlarga ko'rsatamiz, bir kun obzor olamiz. Chotki bo'ladi hammasi.